Bismillahi elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol beradilar. Erkek kişi xotiniga qarab, agar ota-onam rozi bo'lsa-kina senden roziman, bo'lmasam ota-onam norozi bo'lsa men ham senden noroziman deyishligi to'g'rimi? Va shunday bo'lsa, keyin endi ayol kişi nima qilib bo'lsa ham erini ota-onasini rozi qilish kerakmi debdilar. Bu hozirgi kunda o'zicha erkaklarda tarqalgan bir mardlik. Cahilona mertlik, kurkurona mertlik, erkeklik ve mutaassiplik. Şimdi ben yokmasayım gapiraman şunu köpçülük yani. Çünkü buna ogohlantirish kerak. Bu kurkurona mertlik, mutaassiplik. Kimdir aytishi mumkin? Nega? Hali gaplarda olib keladi ota rozi, xudo rozi, ona rozi, xudo rozi degan gaplarda. To'g'ri? Lekin şu ota ona ham nohaqlik qilayotgan bo'lishi mumkinmi? Nohaqlik qilib, masalan, zulm qilayotgan bo'lishi ham mumkinmi? Endi bu er kishi kelib olsa-da, yo'q, ota-onam nima desa shu, sen shuni qilishing kerak, turib olsa. Bu kim tarafda bo'lyapti bu erkak? Zolim tomondami, mazlum tomondami? Zolim tomonda bo'layotgan bo'ladi, gohida ya'ni. Alloh doim mazlum tomonda. Ota-ona bo'lsa ham u agar zolim bo'lsa, Alloh mazlum tomonda. Shuning uchun bu to'g'ri kelmaydi bu narsa. Erkak odam surishtirish kerak. Mayli shunday desin. Ya'ni onamni rozi qilmasang rozi emasman, otamni rozi qilmasang rozi emasman desin. Lekin qo'shib qo'ysin-ki, haq bo'lgan narsalarda va keyin shuni tekshirsin. Nima bo'lsa birdan o'sh qilib, yo'q, sen nima bo'lsang otamni rozi qilishing kerak degan gap to'g'ri kelmaydi. Tekshirish kerak. Alloh subhanahu taolo oyatda nima degan? Musulmonlarni koygan, hattoki kofirlarni shunda tarafini olib bo'lsa ham. Ya ayyuhallazina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Ey iman keltirganlar, Alloh yo'liga chiqsanglar, aniqlashtirib olinglar degan. Men mu'minman degan insonga, "Ey sen dunyoni istebsan" deb turib, "Men mu'minman" degan kishiga sizlar unga hujum qilmanglar dunyoni istab degan. Ya'ni aniqlab olinglar. Demak, inson mana kofir bilan bo'lgan muomalada ham Alloh unga adolat qilib, insob qilishga buyurgan. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا. Birodarlar dedi, yomon ko'rishlaring sizlarni adolatsizlikka undamasin degan. Gohida insonlar shunaqa qilib xotinni yomon ko'rib qoladida, haqmi, nohaqmi, keyin xotiniga qarshi bo'lib ota-onasi taraf o'tib turib oladi. Gohida esa kimdir aksi bo'ladi. Ya'ni xotin taraf bo'lib ota-onasiga qarshi bo'ladi. Insof kerak insonga. Bunaqangi umumiy qilib bir qoidani qo'yib olinmaydi. Va agar shunday degan taqdirda ham xo'p. Ya'ni ota-onamni rozi qilmasang men sendan noroziman desa erkak kishi xotiniga qarab. Xo'p, endi xotin nima qilish kerak? Xotin insof ko'zi bilan, Qur'on sunnat bilan qarasin. O'zi havoi nafsi bilan emas. Qur'on sunnat bilan qarasin xotin. Shu ota-ona haqmi, nohaqmi? Agar Allohning oldida men javob bera olaman desa, ayol kishi aytsa-ki, Allohning oldida javob bera olaman, nohaq. Mana shu ota-ona mana bu dalil bunga Qur'ondan, hadisdan deyilsa, itoat qilmasa o'shanda ota-onasiga, ya'ni erini ota-onasiga va eriga ham hech qanday gunohkor bo'lmaydi. Nega? Chunki bizga shu ota-onaga itoat qil degan shu Qur'on, bizga shu erga itoat qil degan shu Qur'on sunnat. Agar endi u er kiyib olib, u ota-ona kiyib olib Qur'on sunnatni teskarisiga bizga buyursa, biz u ota-onaga hech qanaqa itoat qilmaymiz. Yaxshilikcha muomalasini qilib qo'yamiz, to'g'ri, lekin itoat qilmaymiz. Insof adolat ana shu bo'ladi. Nimani buyursam qilasan, ota-onam nima desa shu degan gap bu johilona, ko'rkurona bir qaysarlik deyiladi bu. Vallohu a'lam.